Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Italiya A Serie tarixida ilk marta ayol hakam o'yin boshqaradi. Italiyalik hakam Maria Ferreira Caputi A Serie'ning Sassuolo va Salernitana uchrashuviga tayinlandi. U Italiya A Serie'si o'yinini boshqargan birinchi ayol hakam bo'ladi. 32 yoshli Ferreira Caputi o'tgan mavsumda Italiya 2-chi divizionda debyut qilishdan oldin C va D seriyalarini ishlagan Sassuolo va Salernitana o'yini 2 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Jose Mourinho u daho va gap faqat g'alaba qozonishda emas, balki daromad topish bo'yicha-da Jose Mourinho daho hisoblanadi. Oxirgi 15 yil ichida Jose Mourinho 5 marta ishdan bo'shatilgan bo'lsa-da, eng sermahsul daromadni ko'rgan murabbiylar reytingida birinchi o'rinda turadi. Mourinho 2 marta Chelsea xo'jayini Roman Abramovich tomonidan ishdan bo'shatildi. The Sun nashriga ko'ra, 2007 yilda Jose 2 Angliya chempionligi va mamlakat kubogida g'alabadan so'ng Londonni tark etgan va 20 million yevro ishlab olgan. 2015 yilda Abramovich Mourinho'ni 2 marta iste'foga chiqardi va shartnomani muddatidan oldin bekor qilgani uchun unga 14.5 million yevro to'ladi. Bu vaqtga kelib Portugaliyalik ko'klar bilan yana bir Premier Liga chempionligini va kubokni qo'lga kiritgandi. Real Madrid bilan Mourinho Ispaniya chempioni, mamlakat kubogi va Super kubogi sohibi aylandi, lekin uning futbolchilar bilan aloqasi yomon edi. Madridliklar rahbarlari murabbiyni ishdan bo'shatib, taxminan 20 million yevro tovon puli to'lashdi. Manchester Unitedda Jose Yevropa Ligasida g'olib chiqdi va 2 marta Angliya kubogini qo'lga kiritdi, lekin Premier Ligada maqbul natijalarni ko'rsatmadi. Natijada 2018 yilda tomonlar shartnoma muddati tugashidan oldin yo'llarini ajratishdi va Mourinho yana 17.5 million yevro oldi. Bashal Onen'ni oxirgi marta ishdan bo'shatgan klub Tottenham bo'ldi. Shporlar bilan tuzilgan shartnoma shartlariga ko'ra mutaxassis mavsum uchun taxminan 30 million yevro ishlab olgan. Shartnoma muddatidan oldin bekor qilingandan so'ng Jose o'z hisobiga 18.6 millionni qo'shib qo'ygan. Britaniyalik jurnalistlarning hisob kitoblariga ko'ra, portugaliyalik mutaxassis muddatidan avval ishdan bo'shatilishi natijasida jami hisobi 97 million 674 ming 480 funt sterling ishlab olgan. Nima bo'lgan taqdirda ham bu ayyor murabbiy hamyurtimiz Eldor Shomurodovga ko'proq imkoniyat berib maydonga tushirishini tilab qolgan holda bugungi videoroliklarimizni yakunlaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat.